Ha, ha, bilan, ha. Chol, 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 endi yaxshi. Voy, hala. Rahmat. Xo'p, mana shu Ayipolvon salto qiladi desam ishonasizlarmi? Ha? Ayipolvon salto qiladi desam ishonasizlarmi? Bu yoqdagilar, ey, tomoshaga keldinglarmi yo gaplashgani keldinglarmi? Mana shu Ayipolvon salto qilib beradi. Ey, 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 ey! Yana shpagalat qilyapti, bo'ldi, ey. Iya. Mana shunaqa, bu sport bilan shug'ullanadi. Bo'ldi, bo'ldi. Ey! Ey, ana, ana. Kecha mana Ronaldo yutqizib qo'ydi, lekin bu Ronaldoning muxlislar rosa yig'ladi kechasi bilan. Ronaldoni golini nishonlashini ham o'rganib olgan. Qani, bitta ko'rsatib ber, uzoqdan girib, mana bu yoqdan girasan, hozir tomondan. Bu tomondan, ey. Ha, bo'laveradi, bu yoq ham bo'laveradi. Qani, Ronaldo zarba, gol, Ronaldo qani? Ana! Qancha qo'yinglar, ko'rganlar bormi? Shunaqa nishonlaymiz. Hop, endi bitta salto ham qilib berasan. Qarshi bo'lsa, зарубежный muzeyga inib, o'rtasida bitta salto ham qilib bersin. Qani, ketdi, ha? Scooby-Doo papa, el bum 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 bum, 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 y la cosa suena rap, rap. Hey, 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 hey. Scooby-Doo papa, el Mana, mana, mana. Mana, endi. El bum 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 bum, y la cosa suena rap, rap. Ana, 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 endi salto bo'ladi, qarab turing. El bum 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 bum, Hey, hey. Qarshi cholamiz saltoga. Mana, mana, mana. Bu tomoniga berib bitta, mana. Pásamelo lete, tú quieres tocar, pásamelo lete, tú quieres tocar, Qarshi chol qo'yamizmi? Pasa la manguera, pasa la manguera, pasa la manguera. Rahmat. Salto qildimi? Ha? Voy, hamma jima, ey. Bugun oxirgi tomosha, ertadan burun sizlardan qarshi cholmaydi. Qarshi cholay deb o'zinglar ham zerikib ketasizlar. Bitta qarshi bo'lsa chiqadi. Buena, buena, compadrito. Los al aire. Narigini ber. Xo'p, ana endi bir Guloyimni o'ynab beradi. Bir hoji otalarim, hoji onalarim yoshamaydi. Guloyim ya har kuni o'ynayapti, Alloh roziga bitta o'ynasin. Qarshi bo'lsa, bitta o'shatib o'ynab beradi. Qani qarshi? Yo'q, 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 yo'q. Ey, ey. Bu dollarni narxi oshyapti, uni qarshiga daxli yo'q bo'lsa kerak, bitta shu holda ham daxli yo'q narsa. Boya hamma narsani dollarga daxli bor. Sizlar yurakdan chiqarib, bitta mehrli, muhabbatli qarsaklarni chop beringlar. Bir yil, 2 yillab mana shu Ilich qishlog'ida qarshi.